Assalomu alaykum, hurmatli aziz do'stlar. Barcha O'zbekistondagi, xorijda musofirda yurgan hurmatli aziz do'stlar. Bugun mana 1-sentyabr kelibdi, mustaqillik bayramlaringiz muborak bo'lsin. Qayerda bo'lsalaringiz ham omon bo'ylar mana. Mustaqilligimizga ham 30 yil bo'libdi bayram. Respublikamiz miqyosida va boshqa FNG davlatlari ham shu bugundan boshlab mustaqil bo'lgan. Shunaqa bayram bo'lsa kerak deb o'ylayman. Barcha do'stlarga xayrda bo'lsinlar ham. Sog'lik, omonlik, xotirjamlik, ishlaringizga baraka tilayman va sabr toqat va sog'lik tilayman. Hurmatli aziz do'stlar, hammalaringiz ishlar bilan charchamay yuribsizlarmi? Mana O'zbekistonimizdan, ona yurtimizdan alangali salom. Farg'ona, Oltariq, Xorazon qishlog'i, qadimiy nomi Tirtir qishlog'i. Dan alangali salom. Tir degani o'lchov birligi hisoblanadi. Qadimgi nom. Hurmatli o'rtoqlar, mana shu ayniqsa shu mevalarimiz qiyoq pishgan payti, pishib turgan paytdagi o'zini ko'zingizdan ko'rib turganingizdagi nimasi boshqacha bo'ladi. Masalan, mana olmalarimizni qarang, bu o'sha o'sha Karzinka magazinlaridagi eng qimmatbaho shu olmalardan hech qanday bir qolishadigan joylari yo'q. Mana qarang, buni o'sha Moldovanka degan sorti. Baribir bu Moldovanka degan sorti men bilmasdim. 4 yil, 5 yil oldimmikan, 5 yil bo'lib qoldi. O'sha Usmatda, Baxmalda Usmat pavorot bor, keyin Lelin pavorot bor. O'sha Lelin pavorotiga olma bozori bor Usmatda. Kechasi 2:30 dan boshlanadi, ertalabgacha shu ulgurji bozor bo'ladi, Usmat baxmal olmalari. Shu yerda bir olma ko'rib qoldim, bir ham qip-qizil chiroylik, shu sentyabrda oxirlari edi. Shunaqangi qizargan chiroylik. So'radim, olmoqchi bo'ldim, lekin kimdir olib qo'yibdi. Bir ham havas qildim. Nomini so'rasam Moldovanka dedi. Bu o'sha qadimiy olmalar ekan, o'sha o'sha endi kolxozlarda bog'lariga ekilgandan qolgan ekanda, ne kelib o'zimizdan o'sha do'stlarimizdan surishtirdim, o'sha Moldovankada berdi mana. Haqiqatda bu bizda mana endi qizaryapti, o'sha bizda havo issiqligi uchun nima bo'libdi, lekin o'sha Usmat tomonlarda juda ham qizarib borar ekan. Mana endi buni hozir bir mana o'sha magazinlarda bahosi yo'qsa, bunaqa olmani ko'rib men o'zim hayron qolardim-da. Shunday olmalarni qanday baxtli odam yetkazar ekan, qanday baxtli odamni bog'ida shunaqa olma bo'lar ekan deb orzu havas qilib oxiriga yetolmasdim. Nahotki shu bizda bo'lmasa deb savol tug'ilaverardi. Mana Allohga shukur, bizda undan ham zo'r bo'lar ekan. Mana endi buni hozir shu mazasini ko'ramiz o'rtoqlar. Buni mazasiga til ojiz desam bo'laveradi, chunki bunday olmalarimiz shu o'zimizda, bizni Oltariq regionimizda hech kim olma unaqa, faqat uzumchilik bo'lar edi, olmani hech kim yetishtirmas edi. Mana endi shu bizda olmani не только bu Moldovanka, shu 25 xil olma bor o'zimda. Shu bizda ham xohlagan sort olma, не только olma, har qanday shu mevani yetkizsak bo'lar ekan. Shunday bir har qancha faxrlarni takrorlab charchamaymiz. Har qanday meva eksak bo'lar ekan bizda. Shuning uchun o'rtoqlar, mana hozir ozgina bugun o'ylanib shuni o'ylab topdim. Mana nimasini ham uzmadim, mana ko'rib qo'yinglar mana. Bu ham bir san'at. Xolasiz, bunday qilib qo'yasiz mana. Mana endi tatib ko'ramiz. Ta'mida qarang.
Olmani ham ta'mi bor, mandarinni ham. Yana bir topolmayapman hozir bitta o'sha bananga ham o'xshab ketadi ta'mi. Bunu maqtashga til ojiz o'rtoqlar. O'zlaringiz yeb ko'rsalaringiz bilasizlar bunu. 5 yil kutdim. Sizlar ham xudo xolasa ekib, ko'rib, mazasini keyin ishonch hosil qilasizlar. Bu yerda shunaqangi muloyim ta'm boshqa olmalardan istis suvini ajralib turadi. Muloyimlik keyin tomoqni yumshatadi. Ortaklar aytib qo'yay, yo'talgan odamlar kim yo'talib turgan bo'lsa shu bitta olmani sabziga o'xshab to'rg'ab urug' bilan choynakka terimizga damlab qo'yib ichinglar tomoqlaringizni yuvib ketadi, yo'talni yo'qotadi. Mana ortaklar shu 5 yil oldin shu olmani havas qilganman, ekib ko'rdim, lekin taqat o'taverar ekan, lekin o'shani baribir ozgina bo'lsa ham harakat qilib intensiv bo'laverar ekan. Mana faqat topganman, ekib qo'yganman. Shunday bir chiroyli manzara bo'ldi. Mana bir donasi hozir 250-300 gram mana. O'sha yangidan holcha hali bu. Bunchalik shirligini tatib ko'rmagan edim. O'tgan yili bir ikkita qilib ishim bo'lmadi. Bir yil yeb ko'rsam ta'miga boshqa gap yo'q. Shuni hech kimga bermay o'zim yeb nima qilyapman. Iloyim barcha kim ko'rib turgan do'stlarimizga ham bog'ida shunday olmalar nasib qilsin, eksin, bo'lsin. Bizga ham biroq o'rgatmagan havas qilib ozgina-ozgina shu mana sizlar hali bizdan ancha yoshlar bor. Ular hozirdan o'zlarini oldiga maqsad qilib shu mevalarni ekishim kerak, shuna qilishim kerak, bog' qilishim kerak desa albatta orzu havas maqsadiga yetadi. Mana shu biz masalan shu bog'larimni 5 yil bu tomonida yaratdim. Hozir shuncha narsani sababi shu 55 ga kirganimda shu Samarqand tomonlarga bog' qilib bergani chaqirdi. Hech unaqa bog' qilmaganman, tavakkal qilib boshladim, lekin 5 yil ichida juda katta men uchun bitta odam uchun katta muvaffaqiyat bu. Arzimagan mehnat, o'sha insonni mehnat ulug'laydi. O'sha bog'larimiz, o'sha Samarqandda Bulung'ur Fozil Yo'ldosh dagi Erdanakli qishlog'idagi Bolg'alidagi o'sha chashma vino zavodining o'rnida o'sha bog'larni qilib berdim. Ularni ham borib videoga olib tashlayman xudo xolasa. Demoqchimanki, bu ezgulikda erta kech yo'q. Mana shu 55 ga kirganimda shu ishlarni boshladim. Mana hozir 60 ga kirgan bo'lsam yoshda aytib bo'lmasdi, barakasi qochadi. 60 ga kirgan bo'lsak 5 yilda bag'idagi bir bo'ldi. 55 ga kirguncha qilgan mehnat bir bo'ldi. Bu tomonidagi boshqacha bo'ldi. 55 ga kirguncha shu uylandik, bola chaqali bo'ldik, uyli joyli qildik, bolalarda uy qurdik, vatanli bo'ldik. Lekin 55 ga kirgandan keyin bu tomoni kimlardir men bo'ldim, ishlab qo'ydim deydi. Yo'q, unaqa deb bo'lmaydi ekan. Yana ishlayman, ishlashim kerak deyorish kerak ekan 100 ga kirguncha. Chunki eng katta ustozimiz 80 dan o'tgan o'sha Marjon Tabib ota shu katta yosh katta do'stlarimga gaplashib turamiz, shulardan andaza olamiz. Shuning uchun endi yana bir bu asosiy masalaga o'taylik. Asosiy masala nimaga olmalaringiz, shoptolilaringiz top-toza turibdi degan savollar keldi. Asosiy masala shu o'rtoqlar. Mana shu yonida shoptolilar mana yonimizda. Mana shoptoli mana. O'sha kechki shoptoli mana. Tozaligini ko'ringlar. Hech qanday bir gard yo'q mana. Chiroyli turibdi. Mana buni ham tatib ko'raman. Endi shoptolini hidini yo'q.
mazasını koyuyorlar yani. Bugün şaptalından şu parfümeriye oladı. Şirin duhuyla oladı. Ana mazayı mana mazayı. Hazır Ağustos ayında ancak çocuğu da şaptalı bu midor talar. Şey, demek ki çıraylı buladı. Ortalar etibar verirler. Hazır gitse ekstra kararlı çünkü meyve pişip durdu. Şimdi çıraylı buluşu ki bana berkler yem. Taptaza. Kesellik yok bana. Şu baharda şaptalımızdan esası almalarımızdan şu güllegende güllaştan başlayıp şu biz nemeler tayarlayıp koyamam preparatlarını. Mesela baş çıkarmasından durup medne kuporos var, mis kukunu var, şunu dozaları var, o da şu, kiltirilgen malum muhtarda. Şu med kuporos ahay erleşmesine tip çıkamaz, tanesine appak kök bulup hatta o şey tanesiyem akarıp sinke o şey kök meyge ahay menen erleşme bulup aşına kapıp kaladı, rengi kırıp kaladı. Ana u, birinci kuraş u. Bahardagi uyg'onib chiqib turgan mikroblarni o'ldiradi. Ana endi bak chiqargandan keyin yana bitta o'sha universalni o'sha kantashni, beskantashni fungitsidlar bor. Shular bilan ishlov beramiz. Dozasini dozasiga qo'yib, shu dozasini ortig'i bilan. Ana endi bak chiqardi, bak chiqargandan keyin gullashni boshlaydi. Bizga kulağımızga quygan ediki şu gülde sebep olmaydı doğru, zahar doğru, şu hemiketlerdi. Diyarıdı, şimdi hali kız kuşanlık bu gandan kegin şu gülü deyem sepkim kele ordu. Başta sepmadım. Ancamın çok kurt şu ordu. Gülden kegin septim ki kurt payda oldu, sep ordu. Çünkü doğrunu sep yapan ne geldi bu? Yani kurt şu yaptı dedim, saval verdim, tohta dedim. Gülü de sep ne yapsam ki o dedim, uzun gözüm. Gülüden aldık mı sep yaptı. Aynı güllep turgan da sep ne yapsan ki aşuralı dedim. Kegin bilsem güllep turgan mahalde şey uzunu paşası bularken bunu. Közü körüm paşa gelip şey oturup giderken. Ana şu anda oturup gitgenden ki tamam eken bunu. Gülden kegin sepsiz 10 TL faydası yok eken. Bor 20 faiz 30 ya 40 faiz geçe 50 faiz anmaz 45 faiz geçe fayda bularken. Şunun için tavakkal hoda alıp şey gülasımızdan olmayam, şaptalıyam, imenni güllep durgen de sep işte durgendim. Kegin üşe yeli kokup durdum yandı. Sep koygen ben güllegen de sep koydun aşur nama bol deyindi, katta cinayet mi? İşkılıp ya meyve alasan ya amizan. Yok. Meyvesi üşe Mekke Cuhar'ı dey buldu. Doğanı katta katta bulup dolça dey buldu. Bulup bulup karasam cüdeyem çıraylık, sıfatlik et yaptı. Menam o'sha keyin o'sha bir yong'oqday bo'lguncha har hafta gulidan bash chiqarishdan oldin boshlagan bo'lsam, shu period yong'oqday bo'lguncha bir oy period bo'ladi. Martda biz regionda martda 21 da o'ri gullagan bo'lsa, shu bo'yicha aprelda bir aprelda 1-sidan boshlab 30-sigacha, 30-aprelgacha şu güllash hem gülden tushish jarayoni bo'lib şu yong'oqda yo bo'lmasam o'rikda danagidek meyve hosil bo'ladi kattaligi. Shungacha bir oy mobaynida juda qattiq har haftada uzoq bilan şu o'sha ximigat bilan ishlab turish kerak ekan. Chunki endi yana plus shuni orasida yog'ingarchilik boshlanib qoladi. Yomg'ir ko'p yog'adi. Keyin bilsam yong'irda hasharotlar yog'ar ekan. Plus haligi hasharot gullida o'tirib ketgandan tashqari yong'ir yong'irdan har xil hasharotlar yog'ar ekan kasallik. Keyin bilib oldim. Yong'ir to'xtaydi. Yong'ir to'xtashi bilan yana bir qator o'sha apparatimizda karcherli apparatimiz bor. 4-5 metrga o'sha changga deb sepib beradi. O'sha yong'irdan keyin ham ishlashni o'rgandim. Aynasa yong'irdan keyin olma, şaptalı, üzümlerge işte işlep koyuştu. Aprel oydu aynı zamanda.
aprel mayda oxirigacha, o'sha 27-chi, 25-chi maygacha, 1-apreldan boshlab 25-chi maygacha yog'ingarchilik bo'lib turadi albatta. Bahor havosi. Ayniqsa o'sha yomg'irdan keyin albatta o'sha ximikatni ishlab qo'ysangiz, uzumingiz ham, olma, shaftolingiz ham mana shundaqangi chiroyli bo'lar ekan. Mana endi reklamaga yana olma yeb qo'yaman. Hozir buni mazasini o'ylab topolmayapman. Shunaqangi bir bebaho muloyim u. Bir xuddi ta'mi xuddi kokteylga o'xshaydi-da buni ta'mi. Topolmayapman. Yana bir yaxshi degustator topib buni ta'mini nima qilaman haqiqatda. Bitta hozir ananas, banan, o'sha apelsin, xuddi limon oz miqdorda qo'shilganga o'xshagan aromat ajoyibda bebaho. O'rtalab bir yana birorta mehmon kelib qolsa buni yegizib ta'mini aytkizaman. Gapim cho'zilib ketyapti, uzr. Hurmatli o'rtalar, shunday qilib o'sha bahorda gulida tepishni o'rgandim. Lekin yaxshi natijaga erishdim. Ayniqsa gulosimiz ko'p ushamas edi. Guloslarda ham gullab turgan davrida shu ximikatlarni berdim. Natijada o'sha gullab turganda guliga o'sha hasharot kelib o'tirib qo'yar ekan, shu to'kib yorar ekan, qurt tushirar ekan. Shunday qilib yaxshi nimalarga erishdik. Yana bir natija, bu yil yangilik bo'ldi. O'rtoqlar, o'sha mikroelement vitaminlar chiqdi. O'simliklarda vitamin. Uni ostiga dori solib yotmaysiz. O'sha barkadan oziqlantirish chiqdi. 5 xil, 6 xil o'sha mikroelementlik, endi 5 ta 6 xil sortini sepdim. Uni ichida endi har bittasida 10 xildan o'sha o'simlikka kerakli mineral o'g'itlari bor, mikroelement. Uni 1 grammi o'sha mikroelementlarda 1 grammi masalan yarim kilo amafos kuchiga ega. Shuning uchun mikroelement deyiladi. Hozir juda ham ayniqsa ular O'zbekistonimizda o'zimizda chiqarilgan, u chet eldan kelgan bas mikroelementlar o'zimizda chiqyapti. Shu olimlarimiz o'zimizda ham yaxshi ishlashyapti, natijalar erilyapti, erishilyapti. Shu mikroelementlardan o'sha bahorda uni har 3 kun 4 kunda sep orasiz. Uni haligi ximikatni albatta haftaga, bir haftada bitta sepsiz. Lekin bu mikroelementni 3 kun 4 kunda sep orasiz. Chunki shu natijada o'sha bahorda barglari chiroyli rivoj. Mana barglarni qarang, top-toza mana. Hech qanday kasallik yo'q. Keyin yana o'sha yana bir ularni siri bahorga 30-chi may bo'lsa, yozga o'tish bilan o'sha 27-chi maydan yozda birinchi kunigacha e'tibor beringlar. Bular kitobda yozilmaydi bu ma'lumotlar. Shu birdaniga havo isib ketishi bo'ladi ana shu paytda. Mana u uzum, olma, shaftoli, gulos hammasini barkini orqasiga salqinda o'sha salqin kunlarda o'rnashib qolgan urg'amchikana ruschasiga nimadir deyiladi. Urg'amchikana paylab turar ekan tuxum qo'yib salqinda. Havo isib ketishi bilan haligi tuxumlar rivojlanadi, mana bakni quritib qo'yar ekan. Bakni quritgandan keyin mana. Mana shunga o'xshatdim mana. Mana. Mana shunga urg'amchikana tushdi, kechkisini sepilmadik. Mana endi o'sha yoz bilan bahorda o'rta o'tish oraliq kunlarida ikki martadan o'sha tomog'im dob qoldi. Urg'amchikanaga qarshi o'sha vertmak degan dori tepishni o'rgandim. Shuni hisobiga mana o'sha hozirgacha barglar chiroyli turibdi. Bu hozir gapirilgan gaplarni kitobda yozilmagan, kitobda buni tushuntirib bo'lmaydi. Faqat buni o'sha amalda bajarib og'izda gapiriladi. Lekin bu gaplarni kitobga yozsangiz ham tushuntirib bo'lmaydi. Men hozir sababi mana shu olmani yeb ko'rsatib, mana shaftollarni ko'rsatib sizlarga aytayapman o'rtoqlar. Mana olma atishni ham o'rganib oldilar, mana o'rtoqlar.
olmadı. Şuna akıllı acılar hop mu? Özbekistan'da şuna acılar da olmadı. Mahtani yürüyorlar bana. Bu yan bir sanattı. Bana. Şimdi akıllı ortalar, işte bana neticede şeylerde kursat yapar. Savallar, cevap, odalayızdı öyle hemen. Yine bir bora ortalar, hala huda halası bir hafız akamda aytib qo'yganman. Bir ikkita tarçı olib aşırı aytib beradi. Hozir bu abiddan keyin kelib qolsa bayramlaringizga shu ikkita aşırı aytkizmoqchiman. Xudo xolasa. Hurmatli o'rtoqlar, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkiston, Azerbaycan, Gruziyadagi do'stimiz, Gruziyada GSVga xizmatdoshimiz ota telefon qilib turadi. Gaplashib turamiz. Germaniyadagi, Turkiyadagi o'rtoqlar, Amerikadagi o'rtoqlar, Alyaskadagi, Irkutskiy, Murmanskdagi, Moskva, Yekaterinburg, mana o'sha Qapchiqaylik mahalladoshlarimiz bor ekan. Dilshod Teshaboyev do'stlarimiz. Hamma do'stlar mana Marmartosh esta qop turadi, yaxshi qo'llab turadi, nima bo'lsa ham. Hamma do'stlarga alangali salom. Keyin kimlardir bugun tug'ilgan kunlaringiz bo'lsa kerak. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. 100 ga kiringlar. Yana o'rtoqlar o'sha yaqinlaringiz tug'ilgan kunlaringiz bo'lsa, aytib qo'ysalaringiz, shu nima orqali tabriklab qo'yamiz, xudo xolasa. Yana yangi nimalar bor, yangiliklar bor. Ularni keyingi nimada aytib boraman. Mana ozmi ko'pmi o'rtoqlar, nimaga chiroylik bo'ladi, ularni gaplashdik. E'tiborlar uchun rahmat. Endi bir dam olishlari uchun shu bog'larni ko'rsatib chiqib ketaman o'rtoqlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Извините, дорогие товарищи. Сегодня 1 сентября у нас независимый праздник. Всем друзьям праздником поздравляю. Вопрос возникает, Ашрал, о чем болтает? Я почему болтаю? Как яблоко и персик такой красивый воспитать? Об этом говорю. Это воспитание начинается, когда взрывает, начинает. И сначала 20 марта начинается обработка химикатом и до 1 мая. Где-то 40 дней, каждую неделю после дожди, или основные после дожди отрабатываем. И каждые 7 дней химикатом, препаратом отработаем. Поэтому у него листья красивые будут, вредители вообще не останется негде. Потом начинает такой взрывать такой ягоды. Речь идет об этом. И еще хочу сказать всем друзьям за внимание. Спасибо, дорогие товарищи. Основной отработка с весной начинается. 40 дней, каждую неделю будем обрабатываем и в конце такой результат. Я об этом рассказал своим друзьям, садовникам. Всем садовникам успехов, долголетия и ну, в вашем саду тоже больше урожайности и пусть вредители не подходят к вам. Хурмадли урталар, qayerda bo'lsalaringiz omon bo'ylar, sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Baribir ham shu olmani qarab-qarab qo'yapman. Дорогие товарищи, это яблоко. Сорт Молдаванка. У него вкус необыкновенный. Тут вкус банан есть, ананас и апельсин вкус есть, немножко лимон вкус есть и немножко дыни тоже вкус пахнет. Необыкновенный вкус. Топты мурталар. Яна ичи да маззасы да уша азгина али маржинага шоколад кошу берады ю. Шуны тамыга окшаттым. Энг зор маржинага.
Bo'ldi. Qaymoqli maroynaning ta'mi keldi. Bu lof bas, yolg'on bas. Yeb ko'rsanglar bilasizlar. O'rtalar omon bo'ylar. Ko'p gapirib qo'ydim. Ha, hozir endi bir nimalarni yaqindan ko'rsatib ketaman. Mana shu olmalarimiz o'sha optoloji bo'lsa yana ham qizarib ketar ekan. Mana doni juda ham chiroylik. Mana pastlardan qilgan o'sha sovuqda pastini sovuq olmagan ekan, bizda ham o'sha sovuq bo'ldi, kutilmagan. Shu pastlarda qolgan ekan mana. Mana endi shoptollarimiz uyqurlashib ketgan. Shoptollarimiz bor. Diyem hasırdarlığı yakşı. Yana bir narsa ko'rsataman. Ajoyib, o'zim ham bilmagan ekanman. Mana bitta shoptolida 3 xil shoptol ulab qo'ygan ekanman. Ha, kechki shoptoli va andir shoptolini mana uni qarang endi. Hech kim ko'rmabdi. Mana uni qarang endi. Yem yangi chiqqan. Hozir bozorda buna shoptol yo'q. Qimmat baho mana. Buni ham qaytadan olib kelib ulab qo'ygan ekanman mana. Kecha ko'rib qoldim mana. Qaranglar. Buni qarang. Bekin opt. Ha, tepasi boshqa shoptoli. Shu shoxni qaytadan olib kelib ulagan ekanman mana. Yangi chiqqan shoptoli. Bilib qoldim bundan berib hozir bu shoptoli bozorda juda ham qimmat baho hisoblanadi. Qarang mana. Ot yog'i deyiladi, el ber deyiladi. Yevani solib bekinib turibdi mana. Qoyil. Mana shunaqa gaplar o'rtoqlar. Mana shu har bir do'stimiz, har bir kasbidan faxrlanib, maqtanib yuraylik. Qayerda bo'lsalaringiz ham omon bo'ylar. Albatta, xudo xolasa hamma do'stlarimizga shunday bog'larni yaratamiz. Albatta. Ular ham bir odamni odam ko'rganda ko'zingiz yayraydi.
Ben de hazır. Üzümler pişip durgan da kina gavası. Kışta mazda kılıp kaydı kaydı köremeden hemen dilleriz. Ben hazır. Bir körüm mazda kılaslar ki en kış diyem huda halası. Kış tükürleri bir mazdaranın körüm mazda kılıp yürüyemiz. Ya doğru yapırdım ortalar. Bana selam veri yaptı. Üzümzarlarımız. Pancan kara. Bu ketman dastı, ketman sabı değil. Tamı öte çırın. Acayip. Ben can kara bunu yani tam aramatni. Bu da güzel. Bunlar Damski palçık. Bana Kızıl Hüseyin üzümlerimiz bunlar ona. Bana ortalar bağlarda körü uğrup bağlar diyem sizlerle tanış bulup gitti. Kiseleriz değil mi lal? Kayırda ne mi var? Bu kayırdaydı deyip gelip gitti uğraslar. Daha olası. Bunu tamaşa kılıp o zaman mazakı yapam. Gah gah uzumdu mahtayman. Nahot ki Ashurboy shuni o'zing qilgan bo'lsang, o'zing qaragan bo'lsang deb qo'qqa o'zimni maqtab 100 gram kofeinimdan siylab qo'yaman. Goh-goh shashlik olib beraman maqtab Ashurboyga. Ortalar. Ha, bir dostumuz telefon kıldı da bana yokup gitti, görmeyi bana video koyup anladım. Yani ortalar. Gap tutu gitti oğlum. Şimdi gap kep koyu yaptı, ilacı yok bana. İtibar verseleriz. Bana. Bana şunu körüler maçı koranarsa şu çan şordu yani. Uşa
25 gün aldın, az gün yağmur yağdı. Şu tapas mınan falikur diyen şu vriditil doğru septik. Bana şu toflap, bir cüge toflap koydu bana, keserlik de bana. Gördünüz mü? Ana. Bu oldu şimdi şu. Ana ben bunu ağrımıydı bana yana. Şuna kanka zor numaralarım bana. Bana şunu yam. Bana şu toflap koydu uşa. Çen şuur keserlerine bana. Rezultat var. Bana. Bunu yam. Ayıka toflap koyuptu bana. Şu o zaman da işte o birisi şuna kadar yolları var bana ortalar. Bana. Her şeyde toflap koyuyor bana şu. Narsa. Bana. Bana şu toflap koyuyor. Şu agroteknikler şuna hangi zor hususiyetleri var. Az gene az gene basıyorum. İtibar değerli olursa şuna kadar neticeye erilişi olur. Bana. Bir an belki toflap koyuyor bana. O şahane bana. Zarar etkizmiydi. Endi xudo xolasa ertaga yana bir marta ishlov berib qo'yamiz. Shu bilan yana bir oygacha, qishgacha turaveradi. Mana orada gap kelib qoldi. Faqat bularda hech qanday kitobga sig'dirib bo'lmaydi o'rtalar. Buni professor u men tan olish kerak. U kitobda yozilgan narsalar 20% nima bo'ladi xolos buni. Xafa bo'lsa bo'lar professorlar. Ular ko'rmaydi buni qilib dalada yurib nima qilmaydi. O'sha Michurin aytgan ekan. Eskina men nimada yurolgan ekanman, dalaga bormagan ekanman. Men endi nimaga bormayman? Mana shu dalada dehqon bilan yotar ekanman. Shu dehqon bilan gaplashim kerak ekan birinchi o'rinda deb gapirgan nimalari bor. O'sha faktichki mechurinda. Men qachon dalaga keldim? Şu dehqon bilan gaplashdim. Mana haqiqiy michurim bo'ldim degan ekan. Shuning uchun hozirgi shu gap kelib qoldi yana. Mana shu gaplarni hech qanday kitobga sig'dirib ham bo'lmaydi, tushuntirib ham bo'lmaydi. Buni faqat ko'zim bilan ko'rgan odam nima bo'ladi? Shuning uchun kanallarga e'tibor berib ko'rib yursalaringiz albatta hammalaringizni bog'bon qilamiz. Shu o'zimizni bilgan narsalarni sizlarga ham xudo xolasa o'rgatib boramiz. Bale endi nihoyat yetsa bo'ladi, xayrlashamiz. Taqlar mayli omon bo'ylar. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Xat yozinglar albatta. Qayerdanliklaringizni yozib yuboringlar, shahar turgan joylaringizda. Mayli omon bo'ylar.